Salom, aloqada Oxinjon. Nega bepul kurslarni tavsiya qilish kerak? Shu to'g'risida ma'lumot bermoqchiman. Ya'ni nega mana shu bepul mahsulotlarni tavsiya qilish kerak bo'ladi shu sheriklik dasturida ishlashda? Bundan qanday foyda olish mumkin? Refsilkalarga kiradigan bo'lsak, bu yerda pullik kurslar ham bor va bepul kurslar ham bor. Bu yerda eng professional sherik lik dasturida ishlash metodi mana shu bepul kurslarni tavsiya qilish bo'ladi. Nega aynan bepul? Xo'p, demak, bularni hozir misollarda ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda hozir masalan WordPressda sayt tuzish tez va oson nomli bepul mini video kurs tayyorlab chop etib qo'yilgan bu yerda. Siz mana shunday kursni tavsiya qilishingiz kerak bo'ladi va bu yerda bepul kurslar hali juda ko'p bo'ladi. Bu yerda asosiy mantiq qayerda? Demak, siz mana shunday bepul kursni tavsiya qilmoqchisiz. Oldin mana shu silkani qisqa silka qilib olasiz va keyin qayerdadir tavsiya qilasiz. Va foydalanuvchi mana shu silka orqali keladi. Bu qanday sahifaga tushadi mana shu silkada? Demak, kopiya qilib olamiz. Yangi tabdan ochamiz. Bu yerda mana shunday sahifaga tushadi. Va bu yerda masalan mana shu videoda shunaqa ma'lumotlar beriladi. Shu kursdan foydalanib qanday ma'lumotlarga ega bo'ladi, nimalarni o'rganadi o'sha xaridor, shular haqida ma'lumotga ega bo'ladi va bu kurs bepul. Albatta, e'tiborni tortadi va keyin shundan foydalanish ishtiyoqi tug'iladi. Va bundan foydalanish uchun masalan shunaqa sistemalashtirib qo'yilgan bu yerda. Demak, siz asosan shu xaridorni olib keldingiz mana shu silkangiz orqali, ha? Va bu mana shunday sahifaga tushdi. Bu yerda bundan foydalanish uchun ismi va elektron pochta manzilini kiritish kerak shu yuklab olish uchun, ha? Va keyin buning pochtasi olib qolinadi. Shundan keyin yana o'sha mana shu tizim ishga tushib boradi. Bu qanday tizim bo'ladi? O'sha bepul mini kursda albatta barcha ma'lumotlar berilmaydi. Bunda asosiy ma'lumotlar, fishkalar asosan shunaqa pullik kurslarda beriladi. Va bepul kursni o'rgangandan keyin shu sohaga kiradi. Ozgina tushuncha bo'ladi, keyinchalik o'rganish xohish bo'ladi har qanday bir insonda. Keyin bepul mana shu to'g'risida qilingan, hozir biz mana shu bepul kursni tavsiya qildik. Keyinchalik shu mavzuda yozilgan pullik kursini olishi kerak bo'ladi ko'proq ma'lumot uchun. Shu tariqa mana shu keyinchalik pullik kursni oladigan bo'lsa, siz ham shundan o'z ulushingizni olasiz. Keyinchalik shu mahsulot sotiladigan bo'lsa, ya'ni bu yerda asosiy nuqta shuki, foydalanuvchini olib kelasiz, bu sizning nomingizga yozib qo'yiladi, ya'ni qaysi silkadan kelgan bo'lsa, o'sha nomga yozib qo'yiladi va keyinchalik bu o'qib o'rganadi mana shu dastur bo'yicha va mahsulot sotib oladigan bo'lsa, keyinchalik sizning nomingizga yoziladi. Ya'ni umuman mana shu pullik kurslarni agar tavsiya qiladigan bo'lsangiz, eng boshida masalan bilamiz, agar foydalanuvchingiz asosan studentmi bo'ladigan bo'lsa, pul sarflagisi kelmaydi masalan. Albatta, bepul kurslardan foydalanib ma'lumot olmoqchi bo'ladi. Asosan bepul kurs orqali keyin mana shu pullik kursga yo'nalish ko'rsatib yuboramiz bunda. Va sistema ham shunaqa qilib qo'yilgan. Pochtasini olgandan keyin bu bilan aloqani uzib qo'ymaydi. Albatta, shunaqa sotuvchi xabarlar borib turadi. Xulosa, asosiy narsa bu yerda mana shu foydalanuvchini olib kelish bo'ladi bu sistemaga, tizimga. Masalan, bu yerda hozir bitta bepul kursni ko'rsatyapman va mana bu saytga o'tadigan bo'lsak ham uzinfobiz.ru ga va kurslar menyusiga kirsangiz, bu yerda ham mana shunday bepul kurslar ro'yxati bor. Hozircha bu yerga o'tkazilgani yo'q, keyinchalik bular ham o'tkaziladi. Mana shunday siz bepul kitobni tavsiya qilasiz. Masalan, WordPressda blog yaratish, shu bepul mini kitobni siz tavsiya qilasiz va foydalanuvchi kelib buni yuklab oldi. Yuklab olishda mana shunday sahifaga tushadi. Bu yerda o'qib ko'radi, nimalarni o'rganadi bu kitobni olish orqali va buni ustiga bu bepul o'qib keladi, mana shunday pastga tushadi. Oxirida bu kitobni olish uchun ismini va pochta manzilini kiritish kerak bo'ladi va keyin yuklab oladi. Yuklab olingandan keyin shunchaki ketmaydi, albatta pochta manzilini biz olib qolamiz, bazada turadi, keyinchalik avtomatik tarzda tayyorlab qo'yilgan xat xabarlar olib turadi mana shu kitobni olgan foydalanuvchi va yana qaytib shu servisdan foydalanadi. Keyinchalik vaqt o'tib mana bu pullik kurslardan ko'proq ma'lumot olishini tushunganidan keyin uni sotib olishga
kirishadi. Va sotib olgandan keyin siz ham shu kelishilgan shartnomadagi o'z ulushingizni olasiz. Asosiy logika shundan iborat, ya'ni bepul kurslar albatta o'ziga tortuvchi bo'ladi. Shular orqali mana shu tizimni siz reklama qilasiz. Menimcha tushuntira oldim o'sha bepul mahsulotning bundagi ahamiyati qanchalik muhimligini. Eng boshida shu pullik kursni reklama qilishdan ancha muhimroq deb bilaman o'zim. Bu videoda ko'rsatmoqchi bo'lganlarim mana shulardan iborat edi. Yana keyingi videolarda qanday qilib sheriklik dasturidan samarali foydalanishni o'rganishda davom etamiz.